Instagramda liboy bitta videoni kommentariyasiga kirib, reshotka bilan o'zingizni ismingizni yoki xohlagan bitta so'zni yozadigan bo'lsangiz va o'sha yozgan nimangiz отдельно belgilanib qoladi, shuni ustiga bosib kiradigan bo'lsangiz, o'sha yozgan so'zingizga aloqador videolar kelib chiqadi deyishyapti. Bu narsa hozir trendga aylanyapti. Bu narsani hozir sinab ko'ramiz. Siz ham mana shu videoni kommentariyasida sinab ko'ring, o'xshaydimi yo'qmi? Buning uchun liboy bitta videoni ko'rayotgan videongizni kommentariyasiga bitta bosib turib, bu yerdan kommentariy yozamiz. Faqat reshotka, masalan, Sardor deymiz. Sardor deymiz, bosamiz. Bu tipa hashtag hisobida yoziladi va ustiga bosganingizda xuddi Sardorga o'xshab, Sardorga taalluqli nimalarni, videolarni sizga ko'rib ko'rsatib beradi. Mana bu ham Sardor degan kino masalan. Hamma Sardorga aloqador, shu mavzuga aloqador videolarni sizga ko'rsatib beradi.